real o'zi ongni boshqarish kursimizdan o'zi bir ajoyib kurs. Da yangicha fikrlashni xohlaganlar uchun, yangicha hayotni yangi tarzda ko'rishni xohlaganlar uchun anglashni, tuzishni, o'z hayotini bir yaratuvchisi bo'lishga o'rgatadigan kursimiz bu. Ongni boshqarish kursi o'zingizning hayotingizni yaratuvchisi bo'lishga o'rgatadi. O'zi ham kurslarimizda ma'lum bir darajadagi bir shingil deymiz ham ba'zi birlarda bir butunlik holatida и aynan bu kursda ongni boshqarishda aynan hayotingizni yaratuvchisi ekanligingizni yana bir bor o'zingiz uchun his qilasiz, kashf qilasiz, boshqarasiz yangicha tizimda. Именно вот шунасида бу галгисида айтганимдек юқори онг билан янада ҳам яқинроқ боғланиш учун кодлар билан ишлаймиз. То есть мана сизларга келаётган уй хаёл oxirgi payt ko'p gapiradigan bo'ldim-da, ha men beryapsizlarmi yo'qmi, agardaki nimani o'yladingiz сразу ro'yobga chiqyapti deb. Да? Nima uchun bunaqa bo'lyapti? Mana shu uy xayol qayerdan kelyapti? И mana shu narsani tezlashtirish uchun nimalar qilish kerak? Да? И aynan shu bu galgi qismimizda, bosqichimizda aynan sizga uy xayol keldi va amalga oshirildi. Keldi va amalga oshirish tezligini, kelish tezligini va amalga oshirish tezligini kuchaytiradigan programma beriladi. Bunaqasi hal bo'lmagan. Ilk bor. Aynan O'zbekiston uchun bu programma то есть да, sivilizatsiya hamiyati tarafdan berilgan и men sizlarga bu narsani taqdim qilmoqchiman. Именно bu ongimizdan boshqarishni именно bu kursda. Вообще, конечно, bestseller kurs. Ya'ni qayta ta'kidlayotganimda, chunki ko'p savollar berildi-da. Ongni boshqarish nima o'zi kurs bu? Bu hayotingizni yaratuvchisi bo'lishni yangicha talqini. 4D formatda yuqori vibratsiyalarda bu yerda ham pul bor, ham munosabatlar bor, ham hayotingiz bor, ham hozir va shu barcha hayotingizdagi jarayonlar qamrab olingan. Poytim bu yerda да, alohida o'tib, alohida bir transformatsion bir moment ko'chirasiz. Ну, конечно же, опять-таки, bir boshidan biz xudan 1-chi, 2-chi, 3-chi sinfda berilgan degan biz polni hayotingizda именно ongli ravishda boshqarishingiz uchun yaratuvchi bo'lishingiz uchun nimalar kerakligi haqida informatsiya berganmiz. Oldingi bosqichlarda o'qimasdan turib qatnashsa bo'ladimi? Да, именно ongni boshqarishda bo'ladi. Ну, siz именно shu bosqichga tegishli ekan nimani olasiz-da? To'liq informatsiyani juda ham bir kenglik ila berilgan informatsiyani да, siz albatta har bir bosqichdan o'tib ola olasiz, потому что o'ta betakror bilimlar. Men hayron qolaman, hali ham bir o'zim ham eshitib qolaman-da, o'zim eshitgim keladi. Nimalar bergan ekanman deb-da, и ongni boshqarishga kelganda, действительно yana hayratlanaman. Shunchalik darajada odamlarga nega buni, nimaga buni biz ham kamchilik odam bu narsaga e'tibor beryapti. Nega kamchilik odamni ko'pchilikning e'tiborini qozonmadi-da? Потому что siz hayotingizni yaratuvchisi bo'lishni aynan shu kursda o'rganasiz. 1-bosqichdan, 2-bosqichdan, 3-bosqich, 4-bosqich, 5-bosqich har biri har jafqada. 1-bosqichda biz munosabatlarga qaratganmiz, 2-bosqichda moliyaga qaratganmiz, 3-bosqichda hayotda umumiy qanaqa nazar tashlashingizga-da. То есть, buni hozir gapirsam gap ko'p, hozir biroz tema bu boshqacha, но да, раз nima qildik? Agar tayyor bo'lsangiz, ongingiz tayyor bo'lsa, hayotingizni yaratuvchisi bo'lishni bir muhim bir kursi, bu ongni boshqarish kursi. Вот других вариантов нет. Да, juda ham bir крутой курс, крутой desa ham bo'ladi. И да, bu anaqada biz именно kodlarni biz yig'ib bordik-ku, kim 1-chi, 2-chi, 3-chidan qismidan boshlab. Да, конечно же, ularda bu jarayonlar tezroq ketadi. Kim hoziroq qo'shilsa, har bir kursda qo'shilsa, да, sizda bo'ladi o'zingizga yarasha jarayonlar. Но siz biling, energiyomkost, ya'ni energiyaga to'la qancha bo'lsangiz, bu har xil programmalar bo'lsa, bu это вот как 10-sinfdagi programmani siz
кирасиз, 10 синфга кирасиз, но сиз тушунмайсиз, англамайсиз, но олаверасиз, да? Олаверсиз мумкин, кодларни оласиз, бошқа қиласиз. Но агар тўла тўқиз ўрганмоқчи бўлсангиз, это, конечно же, биринчи, икинчи, учинчи синфдан. Поэтому ҳаммага прям тавсия қиламан, прям бетакрор онги мизани ва янги матрисани бошқариш курси. И har bir bosqich boshqa qaytarilmaydi, поэтому потокта ham bo'ladi и qaytarib o'tiladimi birinchi ikkinchi bosqichi yo'q, o'sha qaytarilmaydi. Поэтому или hozir va shu yerda и qolgan o'tganlarni agar chuqur o'rganmoqchi bo'lsangiz, да только записьте bo'ladi bu. Bu kursni kodi sensatsiya, именно oyni boshqarishni bu galgisini kodi sensatsiya, именно мысли формаларни тез ўқий олиш ва буни ҳаётингизда тез жараёнларга амалга оширишга очиб берасиз ўзингизни. Ва айтдим-ку 33-62%гача биз программа сознаниямиз ишлайди деб-да. И мана шу код 33%гача қилиб максимал даражада ҳаммада эмас, но очиб беришга ёрдам беради. Уже мостик қўясиз сиз ўзингизга, как типа как, нима деди? Yo'l qo'yasiz. Это как o'tishga уже, да, o'zingizga yordam berasiz. Bu degan 33% sizda ochilib qoya qolmaydi, mumkin emas, потому что qiynalasiz. Bu narsaning tezda ochilishiga ham yo'l qo'yish kerak emas. Да, ну, o'zingizga bu imkoniyatni tezlik bilan ochilishiga yordam berasiz.